Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. 9-aprel kuni Alfraganus Akademiya o'quv markazida bo'lib o'tgan 5 viloyat testimizda asosiy matematika savollari tahlilini boshlaymiz. Xo'p, birinchi savolga e'tibor berayotgan bo'lsak, quyidagicha yig'indi berilgan ekan va u 1269 ga teng ekan. Shu qatorda bizaga endi topshirsa kerak ekan. E'tibor berayotgan bo'lsak, bu bizaga progressiya, ya'ni to'qsonlar yig'indisi berilgan. Va progressiyamiz yig'indisiga formulasiga binoan boshqadiga oxirgi xatini qo'shib 2 ga bo'lamiz. Va uni hadlar soniga ko'paytirib natijaga tenglaymiz. Hadlar soni qanaqa tartibda topildi desa, sonning oxiridan, ya'ni hadlarning eng kattasidan kichigini ayirib farqiga bo'lib 1 ni qo'shsa, bu bizaga nechta xat yozilganligini topib beradi. Quyidagicha soddalashtirishdan amalga oshirsak, n plus 1 ko'paygan n minus 9 barobar 1269 ga teng ekan. Buni ochib chiqib karatina va yechib ko'rsa, n barobar 36 bilan minus 38 chiqadi. Minus 38'i olmayız. Nima uchun? Çünkü bu bizdagi o'suvchi arifmetik progressiya. Shundan bize 36 degan qiymat olsak, cevabımız n barobar 36 degan. İkinci savol o'tayotgan bo'lsak, ko'paytma biror sonning kvadrati bo'lsa, 39 minus x ifodaning katta qiymati so'ralgan ekan. Xo'p, mana shu ko'paytmamiz bironta sonning kvadratiga teng ekan. Shu qatorda bize x naturalligi ham berilgan. O'sha holatda 39 minus x eng katta qiymatni topishimiz kerak. Birinchi navbatda mana bu eng katta qiymatga erishish uchun x ning eng kichik bo'lishi kerak. Bu degani x ga natural sonlarni berib yuborish natijasi nimanidir kvadratiga kelib qolishi kerak. Xo'p, 40 da biza 2 ning kvadrati ko'paygan 10 ko'rinishda yozsak, o'zi 2 ning kvadrati kelib bo'ldi nimanidir kvadratiga. Bu tomondagi ko'paytma ham nimanidir kvadratiga kelsa, ko'paytamiz opchi qanaqadir a ning kvadratiga kelib qolishi mumkin. Xo'p, x o'rniga biza 1 dan boshlab berib yuborgan paytimizda 10 degan qiymatdagina 10 ning kvadratiga kela oladi. Demak, x ning eng kichik qiymati 10, o'sha holatda bizga 39 minus x ifodaning eng katta qiymati 29 ga teng bo'lar ekan. Uchinchi savolimiz hisoblay oldigina kasranga. Xo'p, biz sur'atni hisoblab oldik 1 taqsim 2, makhrajni hisoblab oldik 3 taqsim 2. 1 taqsim 2 ni 3 taqsim 2 ga bo'lganda 1 taqsim 3 chiqdi. 5 dan 1 taqsim 3 tayarsa, makhraj bo'lsa 14 taqsim 3 ekan. 4-chi savolimiz soddalashtirish. Xo'p, soddalashtirish. Birinchi qarshi ichiga makhraj beramiz. Bunga maydon bersak, a kvadrat + b kvadrat - b kvadrat taqsim degan. Bo'lish amalini teskari qildik, ko'paygan ab - b taqsim a kvadrat - a bo'ldi. Xo'p, b kvadratlar ayrilib ketish natijasida a kvadrat taqsim b. Xo'p, mana bundan b ni qarshisini tashqariga chiqarsak b kvadrat - 1, makhrajdan a ni qarshisini tashqariga chiqarsak a - 1 ekan. Bosh qisqartirishdan amalga oshirsak, javobimiz a ga teng bo'lar ekan. 5-chi savol, tenglamaning kattaligini toping. Biz quyidagicha kvadrat tenglamasi berilgan ekan, buni diskriminantini topdik. 20 ga teng bo'lar ekan. Ikkalangizni ham topib ko'rgandik. Bizga katta bo'lishi uchun endi mana bu joydagi plus ishorasini olamiz. Xo'p, mos qisqartirishdan amalga oshirsak, minus 3 plus 5 degan javobga olishimiz mumkin. 6-chi savolimiz ko'paytmaning raqamlar yig'indisi hisoblandi. Hosil bo'lgan yig'indining yana raqamlar yig'indisi hisoblandi. Shu tarzda bir xonali son chiqishi davom ettirildi. Xo'p, mana bu ko'paytmamiz hisoblab chiqarkanmiz, qanaqadir natija chiqarkan. O'sha natijamiz raqamlar yig'indisini hisoblasak, yana qandaydir yig'indining natijasi chiqadi. Va yana shu tarz davom ettirsak, oxir bir xonali son chiqquncha davom etadi. Endi bizaga raqamlar yig'indisi bo'yicha shart bergan, demak biz qoldiqli bo'lishga bog'lasak bo'ladi bemalol. 9 ga bo'linish qoidasi raqamlar yig'indisi bilan ustma-ust tushadi. Demak bizaga shu ko'paytmamizni 9 ga bo'lganda qoldiqni ko'raylik. Eng oxirda chiqayotgan 9 ga bo'lganda qoldiq bilan bir xil chiqadi. Xo'p, 9 ga bo'lganda qoldiq topib ko'rdik. Bu ko'paytmamiz 9 ga bo'linar ekan, 9 ga karalik bo'lsa 0 qoldi. Demak, bizga misol shartida so'ralgan natija oxir bir xonali son chiqadi baribir. Bir xonali sonimiz 0 dan boshlab 9 gacha. Xo'p, 0 dan boshlab 9 ga chiqayotgan natijalar 9 ga bo'lganda 0 qoldi qolayotgan 2 ta bor ekan. Ya'ni 0 bilan 9. Endi tabiiyki 0 chiqmaydi, chunki raqamlaringiz hisoblangan paytda 0 dan farqli qanaqadir bir xonali son chiqadi. Demak, bizga 9 degan javobda to'xtalamiz. Javobimiz 9. 7-chi savol, tengsizlikning natural bo'lmagan butun yechimlari nechta? Xo'p, quyidagicha tengsizlik bor ekan. Bizlarga mana bu har doim musbatligini bilgan holda tashrif bordik. Mana bu ikkalasini oraliq usulga joylashtirdik. 0 ga aylantirish nuqtasi 0, 0 ga aylantirish nuqtasi 5. Plus, minus, plus ishoralarga nisbatan 0 dan kichigi kerak. Biz o'rtalig oraliq olamiz. Bu yechimi x bo'yicha 0 dan 5 gacha. Hozir bizlarga natural bo'lmagan yechimlari bittagina 0 bor. Qolganlari butun qiymatlari 1, 2, 3, 4, 5. Ular natural, 0 ni o'zi bizlarga natural bo'lmagan yagona son. Demak, javobimiz bitta. Xo'p, 8-chi misolga o'tamiz. Quyidagicha ko'paytma berilgan, 2 ning 14 ga tengligida 6-chi izosi x ning qiymati so'ralgan. Birinchi navbatda mana bu izosi x biz x 1 taqsim 2 ni tutdik. Ko'pinchi izosi x kvadrat x ning 2 taqsim 3 ni tutdik, barobar 2 ning 14. Xo'p, daraja xossasiga ko'ra asoslar bir xil bo'lganda darajalar qo'shilar ekan.
Derecelerle koşup olgende 7 tersi 6 oldu. Hadi yine x'in 7 tersi 6 ise 2'nin 14 üstü oldu. İki kere tamamen 7'nin 50 oluş neticesi de x'in 1 tersi 6 ise 2'nin kvadrat yeteyim olarak. Bu bana bunu bize 50 skorun istiyorsa 6 50 olsa x beraber 4 ayı. Soru algen dersi bu üçün dersi soru algen cevabımız tut. Hop 9 soru git var verirse. A 10 B sonlar G mit progresiye. Şu da kadar A 26 B sonlar. A mit progresiye şu da kadar bulsa. A minus B'nin mol bir soru algen. Gemit fergisi fosa sekörü hop A kupaya gen B barabar 10 nin karat yani 100 getiğinde kuramız. Arfmit fergisi fosa sekörü A plus B barabar 26 kere 2 52 getiğinde bula. Yani gemit fergisi fosa sekörü çitki kadar kupaya etmesi orta katın kvadratı ge. Arfmit fergisi fosa sekörü çitki kadar yedirmesi orta katın ikilemesi getiğinde. Hop mağın sistemini fosa kılalı. Sistemini hiç devamında A barabar 50 B barabar 2 yok ki A barabar 2 B barabar 50 gen kurşuz mükün. Bizaga modullarni ayirma so'ralgan 48 bo'ladi, minus 48 bo'ladi. Javobimiz modulli holat bo'lganligi uchun 48 olishimiz mumkin. 10-chi savol quyidagicha funksiya berilgan bizaga va so'ralgan narsa kompozitsiya. Birinchi navbatda f ot minus 1 ning qiymatini topishimiz kerak. U uchun x ning o'rniga minus 1 larni berdik. F ot minus 1imiz 2 ga. Demak, mana bu qiymatimiz 2 ga aylanib ketdi. Keyingi navbatda keyingi qadamimizda g ot 2 ni topishimiz kerak. Jod 2 ni topish uchun 2 ni mana bu joyga qo'yamiz. Bu ham qarasang 0 ga teng. Demak, jod 2 imiz 0 ga teng. Общее mana shu joydagi chiqqan natijamiz 0 ga aylanib ketdi. Bu degani f ot 0 ni topib, keyin 2 ga ko'paytirish kerak degani. F ot 0 ni topayotgan paytimizda x o'rniga 0 berdik. Bu 3 ga teng bo'ldi. 2 karra f ot 0 bu 6 degan qiymatni olishimiz mumkin. 11-chi savol integral ekan, hisoblang. Bizaga quyidagicha integral berilgan o'zi misolimizda. Biz o'shani ikkitaga ajratib oldik. Ya'ni x kare plus x kare minus 1 bitta qism, 2 ni o'zi bitta qismga ajraldi. Endi bizaga integralda xossalarimiz bor. Agar integral os funksiyamiz tog' funksiyadan iborat bo'layotgan bo'lsa, integraldan chiqayotgan funksiya, ya'ni integrallanib chiqayotgan funksiya juft funksiyaga aylanib ketarkan. Va bizaga endi juft funksiyada musbat va manfiy qiymatlar tengligi hisobiga ayirmamiz 0 ga tengligi kelib chiqadi. Ya'ni tog funksiyani minus a dan a gacha integral qiymati 0 ga teng. Juft funksiyaga aylanadi. A ni qo'ysa qanaqadir qiymat, minus a ni qo'ysa yana o'sha qiymat bo'ladi. Ayirma 0 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu tomondagi hisob kitob bizaga 0 ga teng chiqdi. Mana buni oddiygina integralni olib ko'ramiz. 2 ning integrali 2x bo'ladi. Minus 1 dan 1 gacha qiymatlarni qo'ydik. Buni qiymati barobar 4 bo'lar ekan. 12-chi savol hisoblang. Hop, bizaga birinchi navbatda mana bu izosi 56 ni 4 karra 14 deydi, 4 dan 2 ni chiqardi. 14 14 karra 1 deydi. Shu joyda tanlash bizaga imkoniyatimiz bor. Ko'paytmasi 14 ga, yig'indisi 15 ga teng bo'layotgan savollar 14 bilan bir. Demak, mana bu ildizni o'zini bizga ildizos 14 minus 1 yozishimiz mumkin. Ya'ni ildizosdagi foda ildizos 14 minus 1 ning kvadratiga keladi. Kvadrat bilan ildiz qisqarib ildizos 14 minus 1 qolar ekan. Ayrilgan ildizos 14 bo'ldi. Demak, buni hisob kitobimiz minus 1 ekan. 13-chi savolga o'tayotgan bo'lsak, hisoblang deyilgan. Xo'p, quyidagicha fodani qaraymiz. Birinchi navbatda logaritm 4 asosiga 16 2 ga teng. 14 ga 2 ni qo'shsak 16, mana yozdik. Logaritm 4 asosiga 16 4 ning kvadrati mana bu 2 oldinga tushadi, yana 1 ga aylanib ketadi va natijamiz logaritm ildizos 2 asosiga 2. 2 deganda ildizos 2 ning kvadrati 2 oldinga tushishi mumkin xossaga ko'ra. Demak, javobimiz 2. Chunki logaritm ildizos 2 asosiga ildizos 2 1 degan qiymatni oladi bizga. 14-chi savol funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli butun sonlar nechta? Xo'p, bizaga aniqlanish sohasi bo'yicha yurib ko'ramiz. Bizaga ildizosda qanaqa ifoda bo'lishi kerak? O'zi bizaga plus minus 0 degan holat bor. Demak, bizaga manfiy holatda ololmaydi ildizosda va manfiy holatda ololmaydi degani musbat yoki 0 ga teng holatda olish mumkin. Maxrajgacha, maxraj faqat 0 da ololmaydi. Qolgan istalgan qiymatda ola oladi. Xo'p, mana bu bizaga modulli tenglama bo'ldi. X teng emas minus 1, x teng emas minus 3 holati chiqdi bundan. Xo'p, mana bu tengsizligimizni yechib chiqqandik. 0 dan 2 gacha bo'lgan oraliq chiqar ekan. 0 dan 2 gacha mana bu qiymatlar chiqmaganligi uchun buni ta'siri yo'q bizaga yechimga. Demak, bizaga mana shu oralig'imizda butun x lar nechtaligi so'ralgan. 0 kirmaydi, demak 1 bilan 2 bor qiymat. Javobimiz 2 ta bo'lar ekan. Davom etamiz. 15-chi savolimizda f ot x funksiyasi berilganda ikkinchi tartibli xossasiga bir qiymatni qo'shib, g ni yig'indisi topishlik masalasi qo'yilgan. Xo'p, birinchi tartibli xossasi oldi x kvadrat xossasi 2x, y darajasi x xossasi y darajasi x, lx xossasi 1 taqsim x. Ikkinchi tartibli xossalarni olamiz. 2x ning xossasi 2, y darajasi x ning xossasi y darajasi x ga 1 taqsim x ning xossasi minus 1 taqsim x kvadrat 2 ta minus plus ga aylanib ketdi.
Endi bizlarga shu nuqtada bir degan nuqtani qo'yib chiqsak, 2 minus y plus 1 bo'ladi-da, 3 minus y bo'ladi. Unga y degan qiymatni qo'shsak, javobimiz o'chagan. 16 savolga e'tibor beramiz. Soddalashtirish. Cos 8 taqsim 1 plus sin 8 plus tan 8. Tan 8 bizga sin 8 taqsim cos 8 yozishimiz mumkin. U mahraj ikkalasini ko'paytmasdan iborat. Demak, ikkalasini ko'paytmasdan kelish uchun cos 8 ga ko'paytiramiz, 1 plus sin 8 ga ko'paytiramiz. Cosinus kvadrat x, sinus kvadrat x plus sin 8 bo'ldi. Ma'lum qiymat birga aylanadi asosiy aynetga ko'ra. Demak, suratda 1 plus sin 8 mahrajda cos 8 ko'paytma va 1 plus sin 8 ko'paytma. 1 plus sin 8 ni qisqarish natijasida 1 taqsim cos 8 degan natija kelamiz. Xo'p, 17-chi misolimiz. Agar ABC uchburchakda ABC burchak, ya'ni B burchak 45 gradusga. Xo'p, AB 10 izosiga teng qiymati, B esa 34 ga teng. Xo'p, biz A burchakdan balandlik tashlab ko'rgandik. 45 gradusga nisbatan mana bu gipotenuza hosil bo'lsa, to'rt burchakli uchburchakda ildiz 2 marta kichik bo'ladi mana balandligimiz. Va bizaga teng yo'lli to'rt burchak uchburchak hosilsa ko'ra, mana bu 10 bo'lsa, bu ham 10 ga teng. Umumiy 34 bo'layotgan bo'lsa, 34 dan qolgan kesma uzunligi mana bu C dan mana bu nuqtagacha 24. Demak, bizaga mana burchak tanginasi so'ralgan. To'rt burchak hosilsa ko'ra, tanginasi x qarshisidagi katetni yopishgan katetga nisbat edi, ya'ni 10 taqsim 24. Buni qiymati bizaga 5 taqsim 12 ga teng ekan. 18-chi savolimiz ko'paytir necha xonali son bo'ladi. Ko'payt necha xonali son ekanligini aniqlash uchun avvalambor uni 10 darajasiga keltirish kerak. 10 darajasiga keltirishdan oldin 2 va 5 lanishdan so'rab olish kerak. 4 degani 2ning ikkinchisi, ya'ni 2ning 20 sayilib ketadi. 15 degani 5 karra 3, ya'ni 5ning kubi 3ning kubiga aylandi. 25 degani 5ning ikkinchisi 5ning 16-siga aylandi. 5ning 3-chisi 5ning 16-chisi 5ning 19-chisi degani 2ning 20-si 3ning 3-chisi yozildi. 2ning 20-si 2 karra 2ning 19-chisi bo'lsa, 2ning 19-chisi 5ning 19-chisi 10ning 19-chisiga aylanadi. 3ning 3-chisi 27. Mana bu joyda qolib ketgan 2 54 hisobiga beradi. Demak, mana bu ko'paytmamiz 54 va orqasidan 19dan 0 degani 19dan 0 plus 8 ta xona bu 21 xonali son degani. 19-chi savolimiz. Chizmaga ko'ra ABCD'larning yig'indisi so'ralgan gradus qiymatda. Xo'p, biz agar tashqi burchakli yig'indisi 2P ekanligini bilamiz. Mana bu uchburchak uchun qarayotgan bo'lsak, birinchi navbatda mana bu kesmani davom ettira olaylik. Mana burchakni K deb qabul qildik, uni bizaga qo'shnisi P minus K bo'ldi. Mana bu uchburchak bo'yicha yuratgan paytimiz, mana mana sizga uchburchak bo'yicha yuratgan paytimiz, tashqilari C, B va P minus K. Bularning yig'indisi 2P ga teng. Endi bizaga mana bu ichkarida kichik uchburchak uchun qarayotgan paytimiz A plus D plus K, bu ham tashqi burchaklar yig'indisi bu 2P ga teng. Sistemani qo'shib yuborish natijasida K'lar qisqarib ketarganda bizga so'ralgan natija 3P ga teng bo'lar ekan. Keyingi misolga davom etamiz. 20-chi misol. Aylana tenglamasi berilganda, xo'p, M nuqta uning markazi, ya'ni X0, Y0 nuqtalari bo'lsa va radiusi ham bo'lsa, X0 ning kvadrati plus Y0 ning kvadrati minus radius ning kvadrati modulini so'ralgan. Xo'p, bizaga avvalambor buni nimanidir kvadratga olib kelish kerak x bo'yicha, nimanidir kvadratga keltirish kerak y bo'yicha. Qolgan hadlarni tamom o'tkazsak, radiusning kvadrati teng bo'ladi. Xo'p, mana bu bizaga x minus 5 ning kvadratini boshlang'ich 2 ta qildi, 3-chi qat paydo qildi, 25 ni qo'shib, mana bunisiga ham y plus 8 ning kvadratini boshlang'ich 2 ta qildi, 64 ni qo'shib natijasida x minus 5 ning kvadrati minus 25, y plus 8 ning kvadrati minus 64 barobar 11. Minus 25, minus 64, minus 89 degan bu tomonga qo'shib o'tkazsa 100 ga teng. Demak, bundan ko'rishimiz mumkin, bizaga x bo'yicha markaz nuqtasi x 05, y bo'yicha markazning nuqtasi proyeksiyasi y 0 barobar minus 8. Radius degani bu 10 ga teng, ya'ni 10 ning kvadrati turishi kerak bu joyda. 5, minus 8, 10 ni topib oldik. Mana bu joyga hisob kitoblar natijasini qilib ko'rganda 11 ga teng chiqargan. 21-chi misolimiz. Yig'indining oxir raqamini toping. Xo'p, oxir raqam bo'yicha bizaga oxirgi raqamlarni takrorlanish davrlarini yozib chiqamiz. 2 da takrorlanish davri 4 da, 3 da ham takrorlanish davri 3 da, 4 da. Demak, mana bu sonni biz 4 ga bo'lganda qoldiq topamiz, bu sonni 4 ga bo'lganda qoldiq topamizda, mana bu oxir raqam o'sha qoldiqish darajasini ko'ramiz. Demak, 4 ga bo'lsa qoldig'imiz 3, ya'ni 2 ning 3-chisi kerak bizaga. 4 ga bo'lsa qoldig'imiz 2, 3 ning 2-chisi kerak. 2 ning 3-chisi 8, 3 ning 2-chisi 9, qo'shgan paytimiz oxir raqam 7 degan natija chiqadi. 22-chi savolga e'tibor beramiz. Funksiyani minus 2, 2 kesmadan eng katta va eng kichik qiymatlari yig'indisi so'ralgan. Xo'p, biz buni xoslarni tatbiqlari mavzusida ko'rgandik. Birinchi navbatda xoslarni olib 0 ga tenglab ekstrem nuqtalarini topish kerak. Xoslarni oldik, 3x kvadrat 24x plus 21. Xo'p, 0 ga tenglayotgan paytimizda 3 ga bo'lib yuborish natijasida bu kvadrat tenglamga o'tamiz. Bu kvadrat tenglam zarb 1 bilan 7.
Va endi bizlarga mana bu oralıqdagi eng katta eng kichik qiymat so'ralyapti. Ekstrem nuqtalarini faqatgina shu nuqtaga shu oraliqqa tushayotganini tekshirsam yetarli. A yetdi degan tekshiringlar. A nima uchun? Chunki ma'lum oraliqdan chiqib ketdi. Xo'p, demak biz xoslan tatbiqlarda ko'rgandik. Oraliqda chetki nuqtalari va ekstremni nuqtasi tekshiriladi. Minsk 2, 1 deganlarni biz funksiya qiymatiga qo'yib ko'ramiz. Funksiyaga 1 degan nuqtani qo'ysa 10 ga teng chiqar ekan. 1 ga hisob-kitob chiqdik. Minus 2 ni qo'ysa bizaga -38, 2 ni qo'ysa 2 chiqar ekan. Demak, shu bizaga 3 ta qiymat ishdan maksimum 10 ga teng, minimum -38 ga teng. Shartda maksimum va minimumni ayirmasi so'ralgan. 10 ayrilgan -38 va 18 degan qiymatga teng. 23-savolimizga shu qiymatni topishimiz kerak. Mana bizaga cheksiz ketgan, ya'ni bu bir qop guruch masalasiga o'xshaydi. Bu ham bir qop guruch masalasiga o'xshaydi. Faqatgina mana buni addinni hisob kitob qilamiz. Buni ham addinni hisob kitob qilamiz. Natijalarni topganimizdan keyin o'rinlariga qo'yib ilzosiz qiymat topamiz. Xo'p, shuni a degan qiymat tenglashtirdik. Bu degani mana bu joyda cheksiz shunaqa jarayon davom etgan. Bu degani mana bu narsani yoshirib qo'ysa, qolgan ilzosizdagi qiymat ham a ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni 5 ko'paygan a barobar a, kvadrat ko'tarish natijasi a barobar 5 degan ma'lum. Xuddi bu joyda ham shunaqa ifoda. Mana bu qiymatning o'rniga b deb qo'ysak, 4 kara b barobar b, buni kvadrat ko'tarish natijasi b barobar 4. Demak, mana bu qiymat 5 ga, bu qiymat 4 ga qo'shgan paytimiz 9 ga, ilzosi 3 ga teng bo'lar ekan. 24-misol. Agar a plus b yig'indi 12 ga teng bo'lsa, quyidagicha ifodadan qiymat so'ralgan. Birinchi savatda mana kvadratlar ayirmasiga tushar ekan, uni ikkitaga ajratib oldik yig'indi va ayirma xossasiga ko'ra. Qolganlarni davomida yozdik. Yig'indisini o'rniga 12 degan qiymat qo'yishimiz mumkin, yuqorida berilgan. Xo'p, keyingi jarayonni davom etamiz. 12 va 24 sonlarda umumiy ko'paytiruvchi tarzda 12 chiqarish mumkin. O'sha holatda a minus b, mana 12 kara 2 bo'lganligi uchun 2b qolib ketarkan qavschiga. Ayrilgan 11 turibdi. Yana qavschini soddalashtirib ko'rsak, a plus b degan natija kelamiz. A plus b bizga yuqoriga 12 ligi tengligi berilgan. 12 kara 12 minus 11 bu bizga 133 degan qiymat beradi. Xo'p, 25-misolga o'tayotgan bo'lsak, ratsional tenglam berilgan. B kara tenglamasi ham bo'ladi. Tenglamalar yig'indisini ko'paytmaslikka nisbat so'ralgan. Biz b kvadrat tenglamani bilamiz. Hozir x kvadrat y ga tenglab ishlasak, y imiz nechta chiqishidan qat'iy nazar, x kvadrat tenglanganligi uchun x tar bo'yicha uchun plus minus chiqadi. Va tenglamalar yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. B kvadrat tenglamani. Ko'paytmasi 0 dan farqli. Buni qayerdan bildik desa, 0 degan yechim qanoatlantirmaydi. Demak, x tarkibida 0 yo'q, ko'paytma ham 0 bo'lishi mumkin emas. Yig'indisini ko'paytmaslikka nisbat olgan paytda 0 bo'lingan nimadir 0 ga teng chiqadi. 26-misol. Ikkita nuqta berilgan. Shu nuqtalardan o'tuvchi to'rt chiziqning burchak koeffitsiyenti so'ralgan. Bizaga to'rt tenglamasi y barobar kx plus b ga ko'ra x ni o'rniga 2 ni qo'ysa y'imiz 1 ga teng chiqar ekan yozdik. X ni o'rniga 3 ni qo'ygan paytimiz y'imiz 2 chiqar ekan. Buni ham yozdik. Sistemani ayirib yuborsak bo'lar ekan. B la qisqarib 3k'dan 2k ketsa k, 2'dan 1 ketsa 1 bo'lar ekan. Demak, bu ikkita nuqtadan o'tuvchi to'rt tenglamasining burchak koeffitsiyenti 1 ga teng chiqar ekan. 27-savolga e'tibor beramiz. Trapetsiya berilgan. Trapetsiyaning parallel bo'lgan tomonlar yig'indisi 12 ga va balandligi 6 ga teng bo'lsa, yuzasi so'ralgan. Bizaga trapetsiya yuzasini topish formulasi bor. Asoslar yig'indisining yarmini balandlik ko'paytirsak yoki mana buni o'rta chiziq deyishadi. O'rta chiziqni balandlik ko'paytirsak ham yuzani beradi. Asoslar yig'indisi 12 ga teng, 2 ga bo'lsa 6, balandligi 6 ko'paytirsak 36 ga teng natija chiqadi. Xo'p, 28-misolimiz. Funksiya berilgan va uning ikkinchi tartibli xoslasidan 0 degan nuqtadagi qiymat so'ralgan. Birinchi bizaga o'zi xoslada yoki funksiya o'zi shunaqa xossa bor. Funksiya aniqlanmagan joyda so'ralayotgan qiymatlarni topish mumkin emas. Oddiy qiymat bo'lsa ham funksiya aniqlanmagan joyda uni qiymatini hisoblab bo'lmaydi. Xoslaga ham xuddi shunaqa narsa bor ekan. Funksiya aniqlanmagan nuqtada xoslasi mavjud bo'lmaydi. Chunki funksiya yo'q joyda o'sha nuqta bizaga yo'q. Bu degani mana buni xoslasini olishga shoshilmaymiz. Tekshirib ko'ramiz. 0 darajasi 0. Aniqmasdimi? Demak, 0 degan nuqtada bu aniqlanmagan. Xoslasi ham mavjud emas ekan. Xoslasini olib, ikkinchi tartiblida urinmaymiz. Vaqt yo'qotmaymiz, shunchaki aniqlanmagan sohada xosla mavjud emas. Shart o'zi yetadi. 29-savolimiz. Hisoblang deyilgan. Ilzosiga e'tibor bersak, progressiyadan iborat 1 dan 99gacha bo'lgan 90 lar yig'indisi. Maxrajga e'tibor berayotgan bo'lsak, 1 dan 97gacha bo'lgan progressiya 90 lar yig'indisi. Progressiyada bosh qatga oxirgi qatni qo'shib 2 ga bo'lib, qatlar soni 50 ko'paytiriladi. Qatlar soni qanaqa tartibda chiqdi? Boshda birinchi misolda aytgan xoslamizga ko'ra
99 ayrilgan bir farq 2 ga bo'lib 1 da qo'ysa 50 chiqishi mumkin yoki o'zi 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlar ichida 100 ta son bo'lsa 50 tasi to'q 50 tasi shu bo'ladi. Shostaga ko'ra 50 oldik qatlar soniga. Natijani hisoblab ko'rsak 50 ning kvadrati xuddi shunday maxrajga ham 1 ga 97 ni qo'shib 2 ga bo'lib 49 ko'paytirdik. Nima uchun? Chunki 99 degan xat tushib qolgan 50 tadan bitta kam 49 ga ega bo'lganmiz. Natijamiz 49 ning kvadrati, ilzos 50 ning kvadrati, ilzos 49 ning kvadrati 50 taqsim 49 ga natijaga ega bo'lamiz. 30 savolimiz, sal chalg'ituvchi savol. Birdan boshlab sanalayotgan sonlar, ya'ni 80 gacha bo'lgan sonlar bitta qatorga terilib yozilgan, katta son hosil bo'lgan, shu sonni hosil qilishda nechta raqamdan tuzilgan degan shart qo'yilgan. O'z bizaga turli raqamlarimiz 10 ta. Xohlaymizmi yo'qmi? Shu joydagi sonimiz shu turli 10 ta raqamdan tuzilgan bo'lishi mumkin. Javobimizda ham turli raqamlar soni 10 taga teng chiqadi.